o'shanda ham roza edi. Shaharda dovrug'i ketgan korzinka do'konlarining biriga tirkash, ulov joy chetida tarvaqaylagan o'rik daraxti soyasida mashinadan tushdim. Kuydiradi ya, kuydiradi. Kunni aytyapman. Yonimga oq Nexia kelib to'xtadi. Haydovchi tomondagi orqa o'rindiq eshigi ochilib, boshdagi do'ppisi qiyshagan, kosovdekkina qoraygan, ozg'in, qiltanoqqina, mayda iyak bir nusxa tushdi. 40 kilo chiqib chiqmaydigan bu jimitdekkina odamcha dorixona tomon bedana yurish qilgan ham ediki, yonimizdagi Sparkdan bir barzanga otilib chiqib, uning yoqasidan olib dast ko'tardi. Odamchaning yerdan uzilgan oyoqchalari pildir-pildir qildi. Devsifat lo'lon ko'z, xumkalla o'g'lon bilagidagi mushaklarini suvda oqqan olmaday o'ynatib, odamchani bir qo'llab ko'targan ko'yi Sparkning orqa eshigi oldiga olib keldi. "Tichu, nima qilib qo'yding? Nuka smatri, shto za, ko'zingga qarasang o'lasanmi?" Men dorixonaga dori olish uchun tushdim. Tutilardi odamcha. Sparkning orqa eshigiga hech narsa qilmagan. Bor yo'g'i qurtning yo'qidekkina mayda oq dog'ni ko'rdim. Shunga shuncha to'polon deng. Eh, odamning qadri ya, odamning qadri. Barzangining bilagiga yopishdim. Devsifat jun bosgan basharasini bujmaytirib, menga bir lahza termilib turdi. Aft angorim, ust boshim, o'zimni tutishim ta'sir etdi chog'i, gurziday qo'lini bo'shatdi. Burgut changalidan tushgan tovushqonday tipirchilagan odamcha dag'-dag' titrab mening ortimdan panoh topdi. Bu voqea shunchalar tez bo'lib o'tdiki, oq Nexia'ning old eshigi ochilib, mashinadan viqor bilan tushgan bosh oyoq oppoq kiyingan nuroniy, ko'ksiga tushgan oppoq soqoli yonuq chehrasiga yanada ziyo baxshlik bergan otaxon biz tomonga biroz hayratomuz nigoh tashladi. Pishnab, hansirayotgan barzangi cholga ijirg'anib qarab qo'ydi va yana odamchaga hezlandi. "To'laysan, hozir ustaga boramiz." Men chidab tura olmadim. "Og'ayni, o'zingizni bosing. Hech narsa qilmagan-ku." Gursuxta menga ilkis qaradi. "Siz aralashmang." Men tomirida odamiylik qoni qotib qolgan bu badkirdonning qiyofasidan o'zimga, xalqimga qardosh u qondoshlik taftini tuymadim. "Yo'q, bu o'zbek emas. Qoni buzuq bir xunasa" degan xayolga keldim. Bilmadim, kim-kimlarning qoni aralash-qurilash bu odam yovvoyidan ayni topda yaxshilik kutib bo'lmasdi. "Gayi chaqiraman. Hech qayerga ketmaysanlar", dedi barzangi. Mojaroga otaxon bosh suqdi. "Bolam, shifoxonaga kasal olib ketyapmiz. Emizikli bola. Shuncha yo'ldan rosa bo'larimizcha bo'lib kelyapmiz, bolam." Odamcha cho'ntagidan dastro'molcha chiqarib, Sparkning orqa eshigini shosha-pisha artgan edi. Nuxotdek oq dog' ham yo'qoldi. Noiloji notavonlik nuqsi urgan sho'rlikka achinib ketdim. Mashina ichidan chaqaloqning chimqirib yig'lagani eshitildi. Orqa o'rindiq eshigi ochilib kuyib pishib ketgan, yuzida ter ko'pchigan ko'yi, ko'ksidagi go'dagini irg'alab, navni hol bir juvon ham tushdi. Bola hamon chinqirardi. "Bularni yo'ldan qoldirmang. Hech bo'lmasa manavi norasidagi rahmingiz kelsin, og'ayni." Barzangi menga qosh uchirdi. "Aytdim-ku, siz aralashmang" deb. "Ana, taksi to'xtatib bering." "Bolam, roza kunlari bizni qiynamagin." Otaxon zorlandi. "Bo'pti, pulini to'lalaring." Otaxon so'lish oldi. Odamcha cho'ntagini kavlaydi. "Yaxshi ish qilmayapsiz, og'ayni", dedim o'zimni zo'rg'a tutib. Negadir ota jilmayganday bo'ldi. "Qo'yavering, o'g'lim, biz rozimiz.
So'ng barzangiga xotirjam tikildi. Endi bizga ruxsatmi bolam? Men nima qilarimni bilmay, otash urayotgan osmon ostida so'ppayib turdim. Barzangi odamcha bergan pulni siqimlab, Spark eshigini ochib, tortmachaga tashlab qo'ydi. Oq Nexia joydan jildi. Nimadir qasrlaganday bo'ldi. Sparkka soya tashlab turgan o'rik daraxtining bir shoxi qars etib sinib tushdi-da, barzangining ulovining qoq belidan qapishtirib qo'ydi. Bu holat shunchalik tez sodir bo'ldiki, men joyimda taxta bo'lib qotib qoldim. Badanim jimirlab, tepa sochim boshimga son-sanoqsiz igna bo'lib sanchildi. Endigina mashinadan tushib ulgurgan barzangi qo'llari bilan boshini changallab o'kirib yubordi. Hikoyamiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.